Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan o'tgan galdagi chiqargan videomda ko'pchilik so'rayapti. Kirganimda promokod so'rayapti deb. Shu savollarga javob beramiz. Bundan tashqari o'yinni o'ynayapman, lekin pulni yechadigan joyi chiqmayapti deya. Hozir shularning hammasini bir tartibda ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga Play Market prilojeniyasi kerak bo'ladi. Programma Play Market'ten tortib olamiz mana. Birinchi tortishi geçem ko'rsataman mana. Nomini yozaman. Block Matcher. Mana. Block Matcher deb yozamiz. Endi shunga kiramiz. Mana kirsak birinchida turibdi mana. Ustanovka qilamiz endi. Ozgina kutamiz endi. Ustanovka bo'lyapti. Kirish juda ham oddiy mana. Igratni bosaman. Promokod so'rayapti mana mendan. Agar promokod kim sizlardan oldin kimdir kirgan bo'lsa, o'shani promokodi bilan kirishingiz mumkin. Agar promokod yozgingiz kelmasa, buni yozmasangiz ham bo'ladi. Kim ushmaydi bizni. Keyin qaraymiz mana. Joyiga kirsak mana pulni yechadigan joy yo'q mana, haqiqatan yo'q. Chunki sizlarda hali o'ynalmagan pul yo'q. Buning uchun pul yig'ish kerak oldin. 2 marta pulni, ya'ni kristallarni pulga almashtirgandan keyin pul yechadigan joyi chiqadi. Hozir ko'rsataman mana. Ozgina o'ynaymiz endi. Shu tariqa bir xil ranglarni yig'ib ketaveramiz. Hisoblab chiqqanda agar shu o'yinda 1 million yig'adigan bo'lsangizlar, deta bir o'zbek so'mida 71 mingga to'g'ri kelar ekan. Orada reklama ko'rib olishimiz shart. Reklamasiz reklamani o'tkazib yuborishda iloj yo'q. O'yinni foydasida endi. 1 millionda agar 500 rublga almashtiradigan bo'lsangizlar, shu o'zbek so'mida 71 ming, shu 70 minglar atrofida bo'lar ekan. Buning uchun 1 million qilish kerak o'yindagi kuponlarda. Kupon deymiz-da endi. Reklama tugadi. O'yinni davom ettiramiz endi mana. Kristallarni yig'avoramiz. O'zi kristal berishdan to'xtab qoladi. O'sha payt almashtirib olamiz. Mana kristal beryapti hali. Mana kristal bermay qoldi mana. E'tibor bersanglar mana kristal bermayapti. Endi sandiqchaga bosamiz mana. Sandiqchada almashtirish tugmasi, ya'ni tikni bosamiz. Buni bosgandan keyin yana reklama boshlanadi. Buni ham ko'rishimiz kerak. Reklama tugagandan keyin shu burchagida X chiqadi. Shuni bosib o'tkazaveramiz buni. Mana endi davom etadi. Mana bergan puli mana 1314 bo'ldi. Ya'ni kuponga almashtirdik kristallarni. Xuddi shu tariqa mana kristall yig'amiz yana. İkinci martasida chiqadi. Mana hozir yana bir marta almashtirdik, yana mana pul almashtiradigan joyi chiqqani yo'q. Ikkinchisida chiqadi, hozir ko'rasizlar. Ko'pchilik savolni beryapti, menda pul almashtiradigan joyi chiqmayapti deb. Hozir chiqadi u ham. Prosta ozgina o'ynash kerak-da. Kristal ozgina yig'ish kerak. Kristal bermay qoladi, keyin bir chekkadan o'g'anlarni ko'rsataman. Mana kristal beryapti ekan. Mana kristal bermay qoldi yana. Endi yana sandiqchaga bosib almashtirib olamiz mana. 38 ta kristalni 550 tur kupon, ya'ni o'yindagi kuponga almashtiramiz mana. Yana reklama ko'ramiz ozgina. Reklamani o'tkazib yuboraman deb bir narsalar bosib yurmanglar. Bossanglar mana kirib ketib qoladi o'yinga. Uchun reklama tugashini kutganinglar yaxshi. Reklama tugagandan keyin burchakda yana X bo'lishini kutamiz. Ko'rgandan keyin X bosib o'tkazib yuborishimiz mumkin. Mana yana qo'shildi. 1868 bo'ldi. Mana endi pul yechadigan joyiga mana kiradigan bo'lsak, mana chiqib turibdi. Ko'rdinglar-a? Pul yechadigan joyi chiqib turibdi. Mana kuponimiz bizda 1868 bo'ldi. Shu 1 million bo'lish kerak-da. 1 million bo'lgandan keyin shu pul yechadigan joyiga kirib, mana plastik kartani kirgizyapti-ku, pul yechadiganga o'xshab.
emblema qo'ygan. Shuni bossanglar mana Kiwi kashalokdan yoki Payeerdan ishlar bo'ladi. Bu yoqdagilarni men o'zim ishlatib ko'rmaganman. PayPal, Paytm deganlar. Faqat Payeerda ishlatib ko'rganman mana. 1 million bo'lganda almashtirishingiz mumkin. Unda ham 500 rubl bo'lgan. Shunaqa gaplar.